Yong'oq bargining ikkita eng zo'r xususiyatini aytib o'taman, birodarlar. Quloq soling va do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Birodarlar, agar sizda сахарный диабет bo'lsa, agar saxringiz oshib ketayotgan bo'lsa, birodarlar, mana shu yong'oq bargidan quritib, bir choy qoshig'ini 200 gramm damlab, yarim soat 200 gramm ertalab, 200 gramm kechqurun iste'mol qilsangiz, qondagi qand miqdorini uy sharoitida pasaytirib beradi. Agar qoningiz quyuq bo'lsa, qonni suyuqtirib beradigan xususiyatga ega, birodarlar. Uy sharoitida bepul maslahat, do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Xudo xohlasa, foydali bo'ladi. Kitobdan olib aytyapman. Ikkinchisi, agar parazitlar, gijjalar bo'lsa, bolalarga, yoshi kattalarga buni bargini quritib, bir choy qoshig'ini 200 gramm damlab, 200 gramm ertalab, 200 gramm kechqurun iste'mol qilinsa, manaman degan gijjalar, parazitlarni tushirib beradigan xususiyatga ega, birodarlar. Qilib ko'ring, hamma joydan topsangiz bo'ladi hozir. Buni bargini yulib olib, quritib qo'ysangiz ham bo'ladi, qishga kerak bo'ladi. 3 kunga natija beradi. Saxringizni normallashtirib beradi. Gijjalar bo'lsa, parazitlar bo'lsa, tushirib beradigan xususiyatga ega. Mana manzara, birodarlar.